Assalomu alaykum. Yuk mashinasi zil sotiladi. Narxi 120 million so'm aytilyapti. Rusumi zil 133 1981-yil ishlab chiqarilgan. Motori Uralski, bort uzunligi 5 metr. Hamma joyida hech qanaqa xarajati yo'q, yurib turgan zil. Narxi 120 million so'm. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 625 91 77. Just make it right instead of dreaming.